Assalomu alaykum hurmatli azizlar. Biz o'zimiz turkman qishloq Chaynida, Chordala mahallasida bu yerda Shahlo opamizni 46 yoshlar bilan tavallud ayyomlari bilan tabriklab qo'yamiz. Turmush o'rtoqlari Oblakam nomlaridan, Rossiyadan. Qolaversa shu yerdagi barcha farzandlari, kuyovlari nomidan Jamol akam, Azamat akam nomlaridan tabriklaymiz. Kiram. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, barchangizga xayrli kech, barchangizni mana shunday joy bo'lgan koshonada ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Men hurmat va ehtiromlar albatta bugun kechamizning qahramoni bo'lgan Shahlo opamni davraga taklif qilardim. Shu yerdalarmi? Shahlo opa. Assalomu alaykum, Shahlo opa, tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. 46 bahorlaringiz sizga muborak bo'lsin. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurdik. Birinchi galda albatta oilangiz ustuni bo'lgan, ishongan tog'ingiz, turmush o'rtog'ingiz bo'lgan Obil akam nomlaridan sizni tabriklash uchun tashrif buyurdik. Qolaversa shu yerdagi barcha farzandlaringiz, kuyovlaringiz nomidan albatta birinchi galda chiroyli ayolga chiroyli gullar yalashadi. Gulduroz qarsaklar bilan qabul qilib olasiz. Tavallud ayyomlar, quvonchli damlaringiz muborak bo'lsin. Sog'u salomat bo'lib yuring. Mana shu Obil akam kecha bilan ancha gaplashib qoldik. Aytiladiki, birinchi galda tug'ilgan kunlari bo'lsa-da rahmatlarimizni yetkazib qo'ydilar. Mana aytdim, nimaga desam, nimagaki mana shunday bizni oilamizga baxtli hayot tufaytgani uchun. Bir-biridan chiroyli farzandlar olib kelib bergani uchun. Men o'zim olislarda bo'lishimga qaramasdan oilamizni tinchitib o'tiribdi. Men juda xursandman shunday turmush o'rtog'im borligidan. Juda qattiq faxrlanaman, buni juda qattiq yaxshi ko'rishim deb aytib qo'ying deganlar. Albatta Guldiroz qarsaklar bilan ajoyib bo'lgan portretlarni qabul qilib olasiz. Qolaversa shu yerdagi barcha qizlaringiz o'g'lingiz bo'lgan, qolaversa kuyovlaringiz nomidan ham sizni tabriklayman. Shu barchalari bitta gapni aytiladiki, onajonimizni yaxshi ko'rishimiz aytib qo'ying. Boshimizni toycha, mehribonimiz, jannat makonimizni albatta bizni nomimizdan ham tabriklab qo'yasiz deb iltimos qilganlar. Qalbi hamas emas, mana shu Obil akam albatta o'zim bo'lolmayapman shu sababli turmush o'rtog'imga, ya'ni Shahlo opangizga dedilar, qalbimda, yuragimda gaplarim bor. Men shuni yozib qo'yibman, ancha bo'ldi saqlab qo'yibman. Qaysi kuni telefon qilganimda o'qib bermoqchi bo'ldimu, yana tug'ilgan kuni yaqinmas sizga qoldirdim. Shuni albatta o'qib yetkazib qo'ying deb iltimos qilgandilar. Agar Shahlo opa mayli desangiz, qarshi bo'lmasangiz, olislardan Obil akam nomlaridan sizni jo'natib turibsiz, marta o'qib yetkazib qo'yaman. Mehmonlardan iltimos qilardim, faqat tinchlikni saqlab turing deb. Aziz ayolim deb boshlanibdi. Siz kelib, uyimiz mehrga to'ldi. Ayriliq chekinib, visol baxt keldi. Shayton alday olmay bag'rini tindi. Boringizga shukr, juftu halolim. Boringizga shukr, aziz ayolim. Indamay xizmat qildingiz. Qaqirmas mehrga to'ldirib so'zlar. Ko'nglini oldingiz savobli yuzni, boringizga shukr, juftu halolim. Boringizga shukr, aziz ayolim. Erkaklik baxtini hadya qildingiz. Taqdiri azalga rozi bo'ldingiz. Oilam tinchligi deb hech tinmadingiz. Boringizga shukr, juftu halolim. Boringizga shukr, aziz ayolim. Deb mana shunday joy bo'lgan satrlarni albatta olislardan Obil akam nomlaridan qabul qilib olasiz. Qo'llar bo'sh bo'lsa Guldiroz qarsaklar bilan birgalikda yana bir bor tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar, ajoyib bayramlaringiz muborak bo'lsin. Hali bu hammasi emas, mana shu farzandlaringiz ham siz uchun ajoyib sovg'alar tayyorlaganlar. Aytiladiki, bizlarni mehribonimiz, bizlarni jannat makonimiz, oilamiz farishtasi yuzalishtasi bo'lgan onajonimizga qadrli sovg'alardan olib keling. Nimagaki onajonimiz biz uchun juda qadrli inson. Albatta siz uchun dunyodagi eng qadrli sovg'a bo'lgan
büyük Alloh taolaning kalomlari tushirilgan, insonni iymonini mustahkam qiladigan, xonadonga fayzu barokat olib keladigan Qur'oni Karim, joy namoz, tasbihlar aynan siz uchun qarsaklar bilan qabul qilib olasiz. Yana bir bor tavallud ayyomidan tug'ilgan kunlar, ajoyib bayramlaringiz muborak bo'lsa, albatta shahloqlar tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan tortlarni ustiga shamlarni uflab o'chirmasak, yaxshi tilaklar, yaxshi niyatlar qilmasak, nimalar kamday bo'lib qoladi. Shu sababli siz uchun ajoyib bo'lgan tortlar olib kelganmiz. Mavzuda turgan shamlarni yoqib beraman. Endi yaxshi tilaklar, yaxshi niyatlar qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil tug'ilgan kunlaringizgacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishasiz. Marhamat, qolganlar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz. Rahmat, yana bir bor tavallud ayyomidan tug'ilgan kunlar, quvonchli damlar, 46 bahorlar, ro'za-i Ramazon oylari sizga muborak bo'lsin. Bahoriy kayfiyat sizni tark etmasa, endi shahloq agar mayda desangiz, qarshi bo'lmasangiz, men hurmat va ehtirom bilan mikrofonni sizga beraman. Men o'ylaymanki, ayni vaqti mana shu kamerangizga qarab o'g'ilkamga sizda ham yaxshi tilaklar, yaxshi niyatlar bo'lsa, qolaversa shu yerdagi farzandlaringiz, sizni xursand qilishga uringan farzandlaringizga yaxshi tilaklar bo'lsa, qolaversa mana shu ajoyib bo'lgan kutilmagan sovg'alardagi hissiyotlar bilan biz bilan bo'lishsangiz, marhamat. Avvalambor mana shu kutilmagan sovg'a uchun turmush o'rtog'imga rahmat aytaman. Shuncha mani eslab, mana shu uzoqda bo'lsalar ham tabriklatdilar, rahmat. Sog' bo'lsinlar bizlar baxtimizga. Farzandlarimga ham hammasiga rahmat aytaman. Avvalam borman otam bilan onamga rahmat aytmoqchiman. Mana shu dunyoga keltirganlariga, shuncha tarbiya berganlariga, bizlar mana yaxshi tarbiya berdilar. Iloyim yuzlarga kirsinlar, otam ham, onam ham, biz baxtimizga sog' salomat ishlab ushoqlardan to'lib toshib kelsinlar. Hammalaringizga rahmat, kattakon. Rahmat, salomat bo'ling. Guldiroz qarsaklar ovozi eshitilmayapti, albatta qarsaklar bilan birgalikda yaxshi tilaklaringiz o'zingizga ham har doim hamroh bo'lib yursa, albatta endi shahloqlar ajoyib mana shunday quvonchli damlarni chiroyli qilib tarzar barhlarga muhrlab qo'yaylik, manfaat o'g'irlarda iltimos qiladim, chiroyli qilib rasmlarga olsalar ham esdalikka qoladi, qolaversa olisdagi yaqinlarga yuboramiz. Mikrofonni bering, xolajonimizga yaxshi tilaklar, yaxshi niyatlar bor ekan, marhamat xolajon. Qo'shaning bilan qo'shaqardi, mana bolalaring hammasini huzurini ko'r. Obinam yaxshi ishlab, yaxshi nimalar. Bitta o'g'ling bor mana. Yaxshi kelin nasib qilsin. Mana kelinlarimga, qizlarimga hammasiga sog'lik, salomatlik tilayman. Bular iloyim umri uzoq, baxtli, saodatli bo'lsin. Qo'shaning bilan hamma qo'shaqar mash ballang huzurini ko'r. Rahmat. Rahmat, yaxshi tilaklar uchun albatta rahmat. Barcha yig'ilgan mehmonlarga Rossiya diyorlaridan alangali salomlar, sog'inchli salomlar. Barchangizga ro'za-i Ramazon oylari muborak bo'lsin. Marhamat, galdagi navbat fotosessiya, albatta barchani fotosessiyaga taklif etaman. Rahmat barchaga.